Короче, подписчик lar, muxlislar norozi kayfiyatda бой ina qarab. Masalan, shu o'rinda hozir bir muxlisimizdan savol javob aytib beramiz. Ana, sizga. Dilshodjon muxlisimizdan yana hozir so'raymiz yana. Dilshodjon, nechik bo'ldi o'yin? O'yin qiziqarli bo'ldi. Ajoyib bo'ladi. Okan bunun üstünde tuttu değil mi bizi? Okan. Yoksa böyle ötüp gider değil mi? Mesela 19, Stadionumuzu- 22 olalım. Birlere gelelim. Stadionimiz o'zgarishlari yoqdimi sizga? Bo'ladi, bo'ladi, ajoyib. Shu kursilar haqida nima deysiz? Yo'q, kursilar bo'lmaydi. Bak Bukhara ötüp gider yine. Bukhara'ya gelip. Yine pes etti. Farhad aka, bugungi o'yindan taassurotlaringiz. Bukhara bir jurnu öyle tuttu eken Navbahar'ın. Öyle. Bugungi o'yindan Gitti taassurotlaringiz. özü. Çok ama da ahırda 3 açık olmadı. Vallahi 3 açık olmadı. 20 bilmedi, 20 Parası 19 dedi. Bukhara 17 dedi. Kuzatib boraverasizlar. Xudo xohlasa yaqinda paxtakor keladi. Jazinda paxtakor bilan? Ben Paxtakor bilan ko'ramiz o'yinni. Kuzatib borasizlar.